Assalomu alaykum, hurmatli podpishchilar. Mana bugun biz Farg'ona viloyati Furqat tumanida Navo to'yxonasida klientimizni yana bir quvonchli kunida sherik bo'lib turibmiz. Shukr, mana klientimizni to'ylarini o'tkazdik. Mana juda xursandchilik bilan xursand bo'lishib hozir endi kiyonakarlarni o'tkazdik. Qo'qon shahrini, demak Qo'qon tumanlarini to'ylari o'zgacha bo'ladi. Shunga ham mana ko'nikib boryapmiz, lekin o'tkazib. Rolls-Royce Pullman o'rtoqlar, mana xizmatda. Kelinimizni mana hozir tushiryapmiz. Eslatib o'taman, xizmatimiz Farg'ona viloyati Furqat tumanida. Tantanalaringiz shunaqangi chiroyli o'tishini xohlasangiz, albatta men Akmaljon blogimni kuzatib boringlar. Har kunlik to'ylarimizni blogimga qo'yib boraman. Sizni xuddi shunaqa tadbirlaringizda xudo xohlasa baholi qudrat birgalikda xizmat qilib boramiz. Telefon nomerlarim ko'rsatilgan. Mana bugun xudo xohlasa Furqat tumanida to'yni tugatdik. Mana kelinimiz kirgizib boryapmiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Blogimni kuzatib boring, yangiliklarni ko'ramiz.